Assalomu alaykum do'stlar, mana ikkinchi tunnelga ham keldim. Aytdi yomg'ir yog'adi, ozgina o'tirib ovqatlanib chiqsam yana yog'yapti. Keyin to'xtadim-da, mana shu ikkinchi tunnel. Bu ikkinchi tunnelni eronliklar qurgan. Ko'ryapsizlar, ahvol bunaqangi zo'r emas. Bu ham 5 km ekan. Mana tog'ni ko'ryapsizlar. Xudo xolasa men tayyorman, o'tib ketishim kerak. 8 gacha o'tish kerak ekan. Sababi 8 dan keyin gurzoviylar o'targacha, ungacha kam ekan o'tishi. Shuncha men o'tib olishim kerak. Sog' bo'linglar. Endigi nimamiz mana shu tunneldan chiqqandan keyin, xudo xolasa 5 km dan yarim soatda chiqaman xudo xolasa. Sog' bo'ling.